Hamkorlar, ismim Ortiqjon, familiyam Azmurodov. Men Agrobank Urgut filiali boshqaruvchisi bo'lib ishlayman. Bugungi navbatdagi tadbirkorlar qabulida sizni murojaatlaringizni tinglab, yechimi bo'yicha ish olib boramiz. Avvalambor shu bizada mavjud bo'lgan kredit mablag'lari, kredit produktlari bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, bugungi kunda tadbirkorlarimizga asosan qulay bo'lgan 312 sonli qaror bilan beriladigan kreditlarimiz mavjud. Aylanma mablag' to'ldirishga ham, asbob uskuna sotib olishga ham muddati uzoq muddatlik ham, foizi qisqa muddatli kreditlarimiz mavjud. Agar murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Mening murojaatim bo'libdi. Kredit olmoqchiman. Ismim Iskandarov Sindor. Kartera ochmoqchiman. Iskandar, sizni qaysi Yo'q.